24 tirek. So'qmoqning narigi boshida qolgan polismenlar o'q otishni to'xtatib, bir yerga to'planishdi. Mana shu yalang'och qoya toshlar orasida ularning ahvoli og'ir edi. Kulov ularning hammasini pastga tushib ketishga yo'l qo'ymay, bitta-bittalab jarlikka ag'darishi mumkin. Lekin u o'q uzmadi. Qisqa kengashdan keyin polismenlardan biri o'z ustidan oq ko'ylagini yechib, yuqori ko'tardi da, bayroq o'rnida hilpiratdi. Keyin ular ikki kishi bo'lib so'qmoqqa qadam qo'ydilar da, yarador sheriklari oldiga kela boshladilar. Kulov qimirlamay yotar va ularning harakatini ko'zdan kechirardi. Ular asta orqaga chekindilar va pastga, vodiyga tushib keta boshladilar. Borgan sari kichrayib, qora nuqtaga aylanib ketdilar. 2 soatdan keyin Kulov boshqa bir pana joydan qarab, bir to'da polismenlarni ko'rib qoldi. Ular qarshi tomondagi vodiydan yuqori ko'tarilib kelmoqda edilar. Yovvoyi ichkilar ularni ko'rib, tum taraqay bo'lib qochaverdilar. Polismenlar hamon yuqoriga tirmashib chiqaverdilar. Kulov o'ziga ishonmay, Kelolayinani chaqirib kelishga kishi yubordi. "Yo'q, ular bu tomondan o'tolmaydilar," dedi Kelolayina. "Echkilarchi?" deb so'radi Kulov. "Echkilar qo'shni vodiydan kelgan. Ular esa bu yerga chiqa olmaydilar. Yo'l yo'q. Bu odamlar echkilardan aqlliroq emas. Ular jarlikka ag'darilib parcha-parcha bo'lib ketadilar. Mana ko'rib turamiz." "Ular jasur odamlar," dedi Kulov. "Mayli, ko'raylikchi." Ular gilamday to'shalgan ko'katlar ustiga yonma-yon yotib, qo'ng'izga o'xshab yuqori o'rmalab chiqayotgan odamlarni ko'zdan kechira boshladilar. Ular aytgandek bo'ldi. Polismenlardan 3tasi toyib ketib, tog' qiyaligigacha dumalab bordi-da, jarlikka uchib ketdi. Kelolayina iljaydi. "Ular endi bizni bezovta qilishmaydi," dedi u. "Ularning to'plari bor," deb e'tiroz bildirdi Kulov. "Askarlar hali ishga tushgani yo'q." Issiqdan tinkasi qurigan mohovlar g'orga kirib, uyquni urmoqda edilar. Kulov ham o'q solingan miltig'ini tizzasiga qo'yib, o'z joyida mudrab o'tirardi. Qo'li mayib qiz changalzor ichida yotar va o'tkir qirrali toshdan ko'zini olmasdi. Birdan Kulov cho'chib, irg'ib o'rnidan turdi. Qirg'oq tomondan portlash ovozi eshitildi. Bir ozdan keyin havo parcha-parcha bo'lib ketganday tuyuldi. Bu dahshatli tovush Kulovni qo'rqitib yubordi. Xotinlar matoni tarillatib yirtganlari singari osmon pardalari tarillatib yirtilayotganday tuyuldi. Dahshatli tovush tezlik bilan yaqinlashib kelaverdi. Kulov qo'rqapsa boshini ko'tarib atrofga qaradi. Mana, to'p o'qi tog' tepasida portladi va dara ustida quyuq qora tutun ko'tarildi. Qoya toshlari tars-tars yorilib, parchalari tog' yon bag'riga yumalab tusha boshladi. Kulov qo'li bilan ter bosgan peshonasini siladi. Uni dahshat bosdi. Kulov umrida to'p ovozini eshitmagan va uning naqadar qo'rqinchli ekanligini hatto tasavvur qila olmas edi. "Bir," dedi Kapali, nima uchundir otilgan to'p o'qlarini hisoblashga ahd qilib. Ikkinchi va uchinchi o'q fizillab dara ustidan o'tib, yaqindagi tog' cho'qqisi orqasida portladi. Kapali sanaverdi. Mahovlar ochiq maydonga yugurib chiqishdi. Boshda to'p o'qining portlashi ularni qo'rqitdi. Keyin ular tinchlanib, o'zlari uchun yangi bo'lgan bu manzarani tomosha qila boshladilar. Ikkala ovsar kamoli xursandlikdan qichqirishar va to'p o'qi havoni har yorib o'tganda qilpanglashib irg'ishlashar edi. Kulov deyarli tinchlandi. To'p o'qlari ziyon keltirmadi. Ehtimol, katta o'qlar bilan shunday uzoq yerdan miltiqdan otgan kabi aniq nishonga olish qiyindir. Birdan ahvol o'zgardi. Endi to'p o'qlari ular turgan joyga yetmay portlay boshladi. Bir snaryad changalzor oldidagi tosh qirralari ustiga tushib portladi. Kulov o'sha yerda qorovul bo'lib yotgan qizni eslab, o'sha tomonga yugurdi. U changalzorga o'rmalab kirganda butazor hali tutun ichida edi.
kulov turgan yerida dong qotib qoldi. Shoxchalar singan, ezilgan, qizni qo'yib ketgan joyida chuqurcha hosil bo'libdi. Qiz tilikka pora qilib tashlangandi. To'p o'qi kelib, to'ppa-to'g'ri qizning ustiga tushibdi. Kulov butalar orasidan mo'ralab qaradi-da, so'qmoqda askarlar yo'qligiga ishonch hosil qilgach, yugurganicha g'orga qaytib keldi. Snaryatlar g'izillab, chiyillab, hushtak chalib uning ustidan o'tar. Shunda butun darani gumburlash ovozi qoplar va portlashdan yer larzaga kelar, titrar edi. G'or oldida ikkala telba yarmi chirib ketgan barmoqlari bilan bir-birlarini ushlab, sevinch bilan uyoqdan buyoqqa chopishar edi. Birdan yaqin joyda qop-qora tutun ko'tarildi. Portlash haligi ikkita telbani ikki tomonga uloqtirib tashladi. Biri qimirlamay yotib qoldi, ikkinchisi esa g'orga o'rmalab ketdi. Uning oyog'i yerda sudralib borar, yarasidan sharillab qon oqardi. U qora qoniga belangan bo'lsa ham, xuddi kuchukdek tishlarini irjaytirardi. Kapaleydan boshqa hamma g'orga kirib yashirindi. 17 dedi kapale. Keyin darrov qo'shib qo'ydi. 18. 18-chi snaryad g'orlardan birining og'zi oldida portladi. Mahovlar o'z inlaridan tashqariga otildilar. Lekin to'p o'qi tushgan g'ordan hech kim chiqmadi. Kulov sassiq va achchiq tutundan nafasi qaytib, o'rmalab g'orga kirdi. Abjag'i chiqqan 4 ta o'lik yerda cho'zilib yotar edi. Ularning ichida ko'zi ko'rmas xotin ham bor bo'lib, ko'zlaridan ortiq yosh oqmay qo'ygandi. Kulov fuqarolari orasida vahima boshlandi. Ular daradan yuqoriga, tog' cho'qqilari va daralarga yo'l oldilar. Yarador bo'lgan telba ohista ingrab, boshqalardan orqada qolmaslik uchun kuchining boricha sudralib borardi. Ammo toqqa chiqa boshlashdan oldin u holdan toyib qoldi. Bir changaklanib, jim bo'ldi. Uni o'ldirish kerak, dedi Kulov kapaleyga qarab. Kapaley hamon ilgarigi joyida qimirlamay o'tirardi. 22, deb javob berdi kapaley. Ha, yaxshisi uni o'ldirish kerak. 23, 24. Miltiqni o'ziga qaratishganini ko'rgan telba baqirib yubordi. Kulov ikkilanib qoldi va miltig'ini tushirdi. Oson ish emas bu, dedi u. Ahmoqsan. 26, 27, dedi kapali. Kel, o'rgatib qo'yay senga. U o'rnidan turib, yerdan og'ir bir toshni oldi da, yaradorga qarab yurdi. U toshni ko'tarib endi uraman deb turgan edi, bir snaryad kelib, xuddi o'sha yerga tushdi. Shu bilan uning harakati ham, qilmoqchi bo'lib turgan hisob-kitobi ham tugadi. Darada kulov yolg'iz qoldi. Fuqarolarning eng so'nggisi to'lg'anib, buralib tog' orqasiga o'tib, g'oyib bo'lib ketguncha kulov ulardan ko'z uzmay qarab turdi. Keyin qayrilib, qiz o'lgan changalzorga qarab ketdi. To'p otish hamon davom etmoqda, lekin u ketmadi, chunki pastlikdan yuqoriga qarab chiqib kelayotgan askarlarni ko'rib qoldi. Bir snaryad undan 10 qadamcha nariroqda portladi. Kulov yerga yopishib yotarkan snaryad parchalarining boshi ustidan g'izillab o'tganini eshitdi. Xau o'simligining gullari uning ustiga yomg'irdek to'kildi. U boshini ko'tarib, so'qmoq yo'lga qaradi va og'ir tin oldi. Uni dahshat qoplab olgan edi. Miltiqdan otilgan o'qni u pisand qilmasdi-ya, ammo to'p o'qi uning kapalagini uchirib yubordi. Har to'p otilganda u qaltirab o'zini yerga tashlar, lekin har gal yana boshini ko'tarib, darhol so'qmoq yo'lga ko'z tikardi. Otish to'xtadi. Askarlar yaqinlashib qolgan bo'lsalar kerak degan qarorga keldi u. Askarlar so'qmoq yo'ldan tizilib kelmoqda edilar. Kulov sanay boshladi-yu, tezda hisobdan adashib ketdi. Askarlar 100ga yaqin edi. Ularning hammasi Mahov Kulovning orqasidan kelgan. Bir zumga unda g'urur hissi uyg'ondi. Ular miltiq, zambarak, palismenlari bilan uning payiga tushibdilar. U esa yolg'iz o'zi.
yana buning ustiga kasal, mayib bo'lsa, uni xoh tirik, xoh o'lik qo'lga tushirgan odamga $1,000 mukofot va'da qilingan. O'zi esa umrida bunday katta pulni ko'rgani emas. Bu achchiq haqiqat edi. Kapale haq so'zini gapirdi. Kulov hech kimga yomonlik qilmagan. Oq tanlilarga o'g'irlangan yerlarda ishlash uchun ishchi kuch kerak bo'lganda, ular Xitoy qullarini olib keldilar. Ular o'zlari bilan kasal olib keldilar. Mana shu kasallikni unga yuqtirganlari uchun uning bahosi $1,000 chiqqan. Lekin ular bu pulni hech qachon ola olmaydilar. Mana shu katta pullar uning chirib ketgan o'laksa gavdasiga yoki snaryad parchalab tashlagan o'ligiga to'lanishi mumkin. Askarlar o'tkir tosh qirralariga yetganlarida Kulov ularni ogohlantirmoqchi bo'ldi. Lekin ko'zi o'lgan qizga tushib indamadi. So'qmoq yo'lning boshiga 6-chi askar qadam qo'yganda Kulov o't ochdi va yo'l usti tozalanguncha tinmay o'q uzdi. U o'q uzar, miltig'ini o'qlar va yana otar edi. Butun eski alamlari esiga tushib ketgandi. Butun vujudini g'azab va qasos o'ti qoplab olgandi. Askarlar ham so'qmoq yo'lda ko'ndalang yotib olib, o'q uza boshladilar. Askarlar so'qmoq yo'lning pastroq joyida o'zlarini panaga olib, yashirinishga urinsalar ham, ularni nishonga olish qiyin emasdi. Otilgan o'qlar xushtak chalib, Kulov atrofidagi toshlarga kelib urilar va charsillab orqasiga qaytardi. Bir o'q kelib, uning bosh terisini shilib ketdi. Boshqa biri kuragini jizillatib yubordi. Bu haqiqiy qirg'in edi. Askarlarga qirg'in solgan bir kishi Kulovning yolg'iz o'zi edi. Askarlar yarador bo'lgan sheriklarini olib, chekina boshladilar. Kulov o'q uzib, askarlarni birma-bir jarlikka ag'darar ekan, birdan uning burniga kuygan go'sht hidi keldi. U atrof tevarakka qaradi. Keyin tushunsa, qizigan miltiq uning barmoqlarini kuydirayotgan ekan. Kasallik qo'lidagi nervlarni ishdan chiqargan. Go'sht kuyganda uning hidi burunga urgan, lekin og'riq sezgisi yo'q edi. Kulov changalzorda yotar va iljayar edi. Birdan u zambaraklarni esladi. Zambaraklar uzoq tinch qolmasa kerak. Kulov yotib o'q uzayotgan joyini o'qqa tutsalar kerak. Boya kuzatib turganida sira to'p o'qi tushmagan qoya orqasiga endi yashiringan ham ediki, to'pdan otish yana boshlandi. Kulov sanab turdi. Zambaraklardan daraga yana 60 o'q uzdilar. Keyin jim qoldilar. Kichik bir maydoncha shu qadar o'yib tashlandiki, u yerda biror jonli narsaning qolishi mumkin emas deb o'ylasa bo'lardi. Askarlar shunday deb o'yladilar. Ular tushdan keyin so'qmoq yo'ldan yana yuqoriga qarab chiqa boshladilar. Ular yana tosh qirralaridan o'ta olmadilar. Yana dengiz tomonga chekinishga majbur bo'ldilar. Askarlar tepalikni uzluksiz o'qqa tutib turgan bo'lsalar ham, Kulov so'qmoq yo'lni yana 2 kun saqlab turdi. 3-chi kun dara ustida muallaq engashib turgan cho'qqi ustida mahovlardan biri Pahov degan bola paydo bo'ldi-da, Kulaliana odamlar ochlikdan o'lmasin deb echki ov qilayotib tog'dan yiqilib parcha-parcha bo'ldi. Xotinlar juda qo'rqib, nima qilishni bilmayaptilar deb qichqirdi. Kulov bolani pastga tushishga buyurdi va uning qo'liga zaxira miltiqni berib, so'qmoq yo'lni qorovullash vazifasini topshirdi. O'zi esa fuqarolari oldiga chiqdi. Ular juda umidsizlikka tushib qolgandilar. Ulardan ko'pchiligining shunday og'ir sharoitda o'ziga ovqat topib yeyishga madori yetmasdi. Shuning uchun hammalari och qolishgandi. Kulov uncha og'ir kasal bo'lmagan 2 xotin va 1 erkakni tanlab oldi-da, ovqat va bordon keltirish uchun daraga yubordi. Qolganlarga tasalli berdi, ovutdi. Shundan keyin eng zaifalar ham chayla qurishga ko'maklasha boshladilar. Lekin ovqat uchun yuborilganlar qaytib kelmadilar. Shuning uchun Kulov daraga qaytib keldi. U jarlik yoqasiga kelganda birdan 5-6 o'q bir varakayiga varangladi. Biri yelkasiga tegdi, boshqa biri toshga tegib qaytdi-da, parchasi yuzini tilib ketdi.
u orqasiga tashlandi-yu, o'g'irilib qaradi. Qarasa, dara ichi askarlar bilan liq to'la. Uning fuqarolari xoinlik qilibdilar. Ular to'plarning ovozlariga bardosh bera olmay, Malakayini, qamoqxonani afzal ko'ribdilar. Kulov bir necha qadam orqaga chekindi-da, og'ir o'q xaltasini belidan oldi. U tog' cho'qqilari orasida joylashib, jarlik ustida birinchi askarning kallasi bilan yelkasi ko'ringan edi hamki, miltiq tepkisini bosdi. U ikki marta shunday qildi. Keyin bir oz o'tgach, jarlik ustida odam kallasi o'rniga oq bayroqcha ko'tarildi. "Nima kerak sizga?" deb so'radi Kulov. "Agar Moxov Kulov bo'lsang, sen keraksan," degan javob bo'ldi. Kulov xavf-xatarni unutdi. Hamma narsani unutdi. Hech narsaga qaramay, o'z istaklarini amalga oshirishga tirishgan mana shu xoli oq tanli odamlarning matonatiga hayron qolib, o'z joyida yotardi. Kulov hayotdan ham kuchli bo'lgan va dunyoda hamma narsani o'ziga bo'ysundiradigan shu odamlarning irodasiga qoyil qoldi. U umid qolmaganini tushundi. Oq tanlilarning irodasi bilan olishib bo'lmasdi. Ularning mingini o'ldirsang ham dengiz qumi singari ko'payib kelaveradilar va pravardida uni halok qiladilar. Ular hech vaqt o'z mag'lubiyatlarini tan olmaydilar. Ularning xatosi mana shunda. Shu bilan birga ularning kuchi ham shunda. Kolovning fuqarolarida bunday xosiyat yo'q. Janob Romning bir gala elchilari qanday qilib uning vatanini bosib olganlari mana endi ayon bo'ldi. Bu shuning uchun sodir bo'ldiki, "Xo'sh, qani, men bilan borasanmi?" deb so'radi qo'liga bayroqcha ushlagan ko'zga ko'rinmas kishi. "Hada, u haqiqiy xoli. O'z maqsadiga erishmoq uchun hech narsadan qaytmaydi. Kel, bir gaplashib ko'raylik," dedi Kulov. Jarlik ustida bir odamning boshi, yelkasi, keyin butun gavdasi paydo bo'ldi. U yoshgina kapitan edi. Uning yuzi muloyim, ko'zi ko'k, qaddi-qomati kelishgan yigit edi. U oldinga qarab kelaverdi. Keyin Kulov ishorasi bilan 5 qadamcha narida to'xtadi. "Mart ekansan," dedi Kulov o'ychanlik bilan. "Seni pashshadek o'ldirib tashlashim mumkin." "Yo'q, o'ldira olmaysan," deb javob berdi u. "Nima uchun?" "Chunki insonsan. Kulov, yomon bo'lsang ham har holda odamsan. Seni bilaman, odam o'ldirishga ustasan." Kulov bir narsalar deb ming'illab qo'ydi, lekin zimdan xursand bo'ldi. "Mening odamlarimni nima qilding?" deb so'radi Kulov. "Bola qani? Ikki xotin bilan bir erkak qani?" "Ular taslim bo'ldilar. Endi navbat seniki. Seni olib ketgani keldim." Kulov istihso bilan kulib qo'ydi. "Men erkin odamman," dedi Kulov. "Men hech kimni xafa qilmadim. Faqat bir narsani iltimos qilaman. Meni tinch qo'yinglar. Men ozod yashadim. Umrimni ozodlikda o'tkazaman. Hech qachon taslim bo'lmayman." "Demak, odamlaring sendan aqlliroq ekan," dedi yosh kapitan. "Ana ular kelishyapti." Kulov qayrilib qaradi. Tepalik tomonda mudhish bir manzara ko'zga tashlandi. Kulov qabilasidan tirik qolgan odamlar voh qilib ingrab, singrab, ayanchli bir ko'rinishda uning oldidan o'taverdilar. Bundan ham og'ir daqiqalarni boshdan kechirish unga qismat qilingan ekan, chunki odamlari uning oldidan o'tarkan Kulovni yomon so'zlar bilan so'kishardi, haqorat qilishardi. Namoyishning eng oxirida sudralib kelayotgan kampir uning oldiga kelib to'xtadi. Yirtqich qush panjasiga o'xshagan barmoqlarini cho'zib, tishlarini g'ichirlatib, kallasini chayqab, Kulovga la'natlar o'qidi. Moxovlar qirrali toshlar orqasidan o'tib kelib, birin-ketin pistirmada yotgan askarlarga taslim bo'laverdilar. "Endi ketaversang ham bo'ladi," dedi Kulov kapitanga. "Men hech qachon taslim bo'lmayman. Gap shu. Xayr." Kapitan sirg'alib, o'z askarlari oldiga tushib ketdi. Bir ozdan keyin u shlemini yuqori ko'tardi. Kulov otgan o'q shlemni teshib o'tdi. Kechgacha ular qirg'oqdan turib, Kulovga qarata o'q uzdilar. Kulov yuqoriga qarab,
g'oyat baland cho'qqilarga chiqib ketgandan keyin askarlar uning orqasidan tushdilar. Ular 6 haftacha o'tkir qirrali cho'qqilar orasida, yovvoyi ichkilar tushirgan so'qmoq yo'llarda uning orqasidan quvlab yurdilar. U lantana o'simligi orasiga yashiringan paytlarda askarlar changalzorni o'rab olar va xuddi quyon quvlagandek uning ketidan tushardilar. Lekin har gal ham u askarlarni adashtirib, chap berib ketar edi. Kulovni qo'lga tushirishning hech imkoniyatini topmadilar. Ta'qibchilar yaqinlashganda kulov miltig'ini ishga solar, askarlar esa yarador sheriklarini olib, so'qmoq yo'llardan dengiz bo'yiga tushib ketar edilar. Askarlar changalzorlar orasida uning qoracha gavdasini ko'rib qolib, o'q uzgan paytlari ham bo'ldi. Bir gal askarlar 5 kishi bo'lib, uni so'qmoq yo'lning ochiq joyiga surib chiqardilar va bor o'qlarini otdilar. Lekin u jarlik yoqalab, oqsoqlana qochib qutulib ketdi. Keyin yo'l ustida qonli izlar qolganini ko'rib, kulovning yarador bo'lganligini angladilar. 6 haftadan keyin uni ta'qib qilishdan voz kechdilar. Askarlar va polismenlar Kalalau vodiysini uning hukmronligiga topshirib, o'zlari Gonoluluga qaytib ketdilar. Shundan ham ba'zi yakka yolg'iz odam ovchilar har zamonda bir uni qo'lga tushirishga intilib ko'rardilar, ammo bu ishlari bilan o'z boshlariga yetardilar. 2 yil o'tgandan keyin Kulov so'nggi marta buta changallari orasiga o'rmalab kirib, ti o'simligi yaproqlari va gullar orasida cho'zildi. U ozodlikda umr kechirdi. Endi ozodlikda o'limga tayyorlanmoqda edi. Yomg'ir sipalay boshladi. Kulov abjag'i chiqqan oyoqlarini yirtiq adyal bilan yopdi. Ustiga plashchini tashladi. Mauzerining stvoliga tushgan yomg'ir tomchilarini mehr bilan artdi da, uni ko'kragiga qo'ydi. Miltiqni artayotgan qo'llarida endi barmoq yo'q edi. Shuning uchun ham u endi tepkini bosa olmasdi. U ko'zlarini yumdi. Uning a'zoyi badani zaiflashgan, miyasini tuman bosgan, shunda u umri oxirlab qolganini angladi. U xuddi yirtqich hayvon singari o'limga tayyorgarlik ko'rish uchun changalzorga o'rmalab kirdi. U qolgan yarim yorti xushini yig'ib, ba'zan alaxlab Niuhauda o'tkazgan yoshlik chog'larini eslay boshladi. Hayot chirog'i so'nmoqda, yomg'ir daraxt yaproqlarini borgan sari sekin shitirlatmoqda edi. Uning xayolida yovvoyi otlarni o'rgatayotganday, 2 yashar asov ot uning ostida gijinglab o'ynab, 2 oyog'ini osmonga ko'tarayotganday bo'lardi. Mana, u otning boshini qo'yib, koralda chopib borayapti. Yovvoyi otlarni minishga o'rgatuvchilar har tomonga tarqalib, g'ovlar ustida ot sakratib o'tib ketyaptilar. U bir zumda sodir bo'lgan o'zgarishga ajablanib o'tirmay, tog' yonbag'rlaridagi o'tloqlarda yovvoyi ho'kizlarni quvib ketdi-da, bo'yinlariga kamand tashlab, ularni pastlikka, vodiy tomonga yetaklab tusha boshladi. Hayvonlarga tamg'a bosilayotgan qo'ton ichida ter va changdan ko'z achishar, burun qichishar edi. O'lim oldidan yuz beradigan so'nggi o'tkir og'riq uni haqiqatga qaytarmaguncha sog'lom va erkin yoshligi uning xayolidan ketmadi. U erib-chirib ketgan qo'llarini yuqori ko'tarib, barmoqlarini hayron bo'lib ko'zdan kechirdi. Nechuk? Qanday qilib u shu holga keldi? Qanday qilib bir vaqtlar yosh va erkin bo'lgan kulov mana shunday badburusht maxluqqa aylandi? Keyin u yana haqiqatga qaytdi-da, yana mahov kulovga aylandi. Qovoqlari solinib, kipriklari bir-biriga qovushdi, yomg'irning shitirlashi tindi, uning badani uzoq jimirlab, dirillab turdi. Keyin bu ham tugadi. U boshini yuqori ko'tardi, lekin shu ondayoq boshi shilq etib maysa ustiga tushdi. Ko'zlari ochildi, so'ng ortiq yopilmay, shu holicha qoldi. Uning eng so'nggi fikri miltig'i bo'ldi. Barmoqsiz qo'llari bilan miltig'ini quchoqlab, ko'kragiga qattiq bosdi. Kitob nihoyasiga yetdi. Uni
Alisher Navoiy nomidagi O'zbek davlat akademik katta teatrining solisti aktyor Abdug'ani Ro'ziyev o'qidi.